Toshkentda o'z to'yi kuni yo'qolib qolgan kuyov voqeasi ijtimoiy tarmoqda va xalqimiz orasida katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Millar dasturi birinchilardan bo'lib ushbu voqea bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazdi va qidiruvda bo'lgan shaxsning topilishiga oz bo'lsa-da o'z hissasini qo'shdi. Shu kunga qadar Millar ko'rsatuviga fuqarolar tomonidan qoldirilgan to'y bo'lib o'tdimi degan savol bilan murojaatlar kelib tushdi. Bugun biz ushbu savolga javob beramiz. Hozir sizlar bilan bir xushxabarni bo'lishmoqchiman. Toshkentda to'y kuni bedarak yo'qolib, 2 kundan so'ng topilgan kuyovning visol oqshomi mana shu to'yxonada bo'lib o'tmoqda. Bu haqda bizga kuyovning xolasi ma'lum qildi. Albatta, visol oqshomi bu shaxsiy marosim bo'lganligi sababli kuyov to'yxonada suratga olish ishlarini olib borishimizni istamadilar. Ushbu xushxabarni aynan kuyov istiqomat qiladigan mahalla fuqarolar yig'ini rais o'rinbosari ham tasdiqladi. Mana bugun yo'qolib qolgan kuyovimizni nikoh oqshomlari bo'lib o'tdi. Fuqarolarimizdan ortiqcha mishmishlarga berilmasliklarini so'rab qolamiz. Ularga baxt saodat tilaymiz. Eng e'tiboriga oladigan tomonimiz bugungi nikoh oqshomi to'y bo'lib o'tishi kerak bo'lgan qizimiz bilan bo'lib o'tdi. Chiroyli tarzda restoranimizda tashkil qilindi. Millar dasturi faqat fojialar, baxtsiz hodisalarni emas, aksincha fuqarolarimizning hayotlarida ro'y berayotgan quvonchli kunlar haqidagi yangiliklarni ham taqdim etib Ozod xonamni mana shu kanalizatsiyani to'g'irlab bersa bo'ldi. Biz bugun poytaxtdan uncha uzoq bo'lmagan Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi Oltog'il mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Bu yerdagi aholi badbo'y hid kanalizatsiya muammosidan aziyat chekmoqda. Nega aholini qiynayotgan mana shu masalalarga mutasaddilar be'tibor bo'lmoqda? Millar dasturi ushbu hududda jurnalistik surishtiruvni boshladi. Dastlab biz mahallaga kirganimizda tartibsiz holatga guvoh bo'ldik. Qurilganiga salkam 40 yildan oshgan ushbu turar joy aholisini quyidagi masalalar bo'yicha muammolar qiynab kelmoqda. Qo'ni qo'shni bir-birimiz bilan janjal bizda. Hovlimizga kechagi yomg'ir qorlarda shunday suv uyimga taqalib borib, kalishman chiqsin, kalish botadigan darajada bo'lib ketdi. Bitta tualet domdagi. Navbat yetsa kiradi. Navbat yetsa kiradi, bo'lmasa ishtonga ham qilib qo'yaveradi. Ushbu xonadonlarda istiqomat qilayotgan 100 ga yaqin fuqarolar ko'rib turganingizdek, mana shu shifrdan yasalgan umumiy hojatxonadan foydalanishadi. Bu yerdan kelayotgan badbo'y hidga hattoki niqob ham yordam bermayapti, to'g'risi. Hamma o'zini qaytadir bu qarindoshiniga borib cho'milib keladi, boshqa qiladi. Nargisi jinski mana nima? Endi mehmon kelsa uyalasan. Hidiga-yu chida bo'lmaydi buni. Endi syomka qilib ko'radigan bo'lsanglar uni sharmanda deysizlar-da bu. Bu yerdagi aholi sun'iy ravishda o'zlari chuqur qazib kanalizatsiya qurib olishgan. Bu yerga kelayotgan suvlar albatta bir kun kelib toshadi va atrofni ko'rib turganingizdek zax bosadi. Hozir biz tajriba o'tkazib ko'rdik, cho'p yordamida suv to'lib bo'lgan. Kirchaysa bo'ldi, hammasi sasib, bu yerda pashta to'ladi. Buni ahvol. Ushbu hududda kanalizatsiya yo'qligi sababli ayollar kiyim kechaklarini ko'chada yuvishadi, mana shunday ko'rinishda. Navbatingiz yetmasa kirib olmaysizmi? Yo'q, ochirit bilan yuvamiz. Kiyim-kechak yuvishingizni qanaqadir ayollar bilan jadval qilib olganmisiz? Bugun meni galim, ertaga sizni galingiz deb. Yo'q, jadval qilib olmaganmizku, o'zimiz bunda chiqib qaraymiz. Ishlamaydiganlar boshqa kunlar yuvib qo'yiladi. Aholi bitta bo'lib o'zingiz qurishga harakat qilmaganmisiz hojatxonani g'ishlardan? Yamizku mana shipirdan boshqa. Uyat bo'lsa ham aytaman, hatto hojatxonalarning eshigi ham yo'q. Masalaning ikkinchi tomoni haqida aytadigan bo'lsam, bu hududda 18 ga yaqin oila istiqomat qilar ekan. Nahot ularning o'zi vaqtincha bo'lsa-da hojatxona qura olmasa, shuni ham hokimiyatdan talab qilish bu uyatli holat emasmi? Biz suratga olish ishlarini olib borayotganimizda hududga mahalla fuqarolar yig'in raisi ham yetib keldi. Kanalizatsiyani ular kelib, uni o'lchab, hammasini qilib ketishdi. Endi xudo xolisa natijasi shu mart oxirigacha bo'ladi baribir. Dushanbadan xudo xolisa ishni boshlaymiz deyshotdi. Bular aytayotdiki, men keyingi haftaga kelaman, qurilishni boshlayman. Hokimiyat tomonidan pul ajratilgan, u yerga borishimizni hojati yo'q. Demak, sizga qurilish rahbari va'da berdilar, keyingi hafta kelishlarini. Agarda ular kelmasalar, va'dalarda turmasalar, tegishli tartibda qonun doirasida ish ko'rasiz. To'g'ri. Xuddi shunaqa qilamiz. Kanalizatsiya. Mana hozir ushbu hududning mahalla raisi fuqarolar oldida ushbu oyning oxiriga qadar ta'mirlash ishlari tugatilishi haqida aytib o'tdilar. Demak, Millar dastur bu holatni o'z nazoratiga oladi va bu mavzuga yana qaytadi. Hozir Samarqand shahrida
joylashgan ixtisoslashtirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabidamiz. Siz ko'rib turgan ushbu zalda 26 va 28 fevral kunlari ayollar va erkaklar o'rtasida kurash bo'yicha O'zbekiston chempionati o'tkazilgan. Ushbu musobaqa davomida kurashchi va hakam o'rtasida kelishmovchilik yuzaga keladi va kurashchi hakamning yuziga musht tushirgan. Ma'lum bo'lishicha 81 kilogram vazn toifasida bellashayotgan kurashchi hakamning unga bergan tanbeh jazosidan norozi bo'lgan. U tanbeh jazosini olgunga qadar raqibidan ustunlik qilayotgan edi. Holatga Samarqand viloyati kurash federatsiyasi ijrochi direktori o'z munosabatini bildirdi. Berdiyarov Mirqosim bu 81 kilogramda kurashdi. Viloyat saralash bosqichlaridan o'tib, o'ziga mana bu musobaqa qatnashish uchun yo'llanma olgan. Ikkinchi tanbehni olish holatiga tushib qolyapti hakamlar tomonidan. O'zini jahlini ushlay olmayapti. Hakamga qo'l ko'taryapti. Bu hech kimga ruxsat berilmaydigan holat. Har qanaqa holat. Har qanaqa holatda ham sportchi bilan hakamni orasidagi masofa turishi kerak. Sportchi o'sha berilgan qarorni qabul qilishi kerak, ta'zim qilib chiqib ketishi kerak. Asli surxondaryolik bo'lgan va rasmiy chempionatda musht degan hakam Rasulbek Baratov bilan telefon orqali suhbatlashdik. U voqeani shunday tasvirlaydi. Qolvonsiz kurashar uchun yon hakamlarim bilan maslahatlashib, tanbeh jazosini beryapman unga. O'shandan keyin u chidolmasdi qilib, rosa haqorat tarzida so'z, videoni ko'rgan bo'lsangiz, videoni chiqarib yo'mi? Men qolvonga aytdim, joyingizda turing, u bizga ishora qilgan paytdan meni har qanaqa anolar bilan so'kyapti, turmaydigan gaplar bilan so'kyapti, mayli chidab turibman hakam bo'lganim uchun. Meni angimda olib bir musht uryapti, agar videoni ko'rgan bo'lsangiz. Federatsiya rahbari hozirda holat tegishli tartibda o'rganib chiqilayotganligini, katta ehtimol bilan sportchi bir umrga kurashdan chetlatilishi mumkinligini bildirdi. Abdunosir Hamidov, Otajon Rabanaqulov, Millar dasturi uchun Samarqand. 73 yoshli onaxonning ojizligidan foydalangan yigitcha unga kuch ishlatib, qo'lidagi sumkasini olib qochib, voqea joyidan yashiringan. Voqea aynan mana shu yerda sodir bo'ladi. Zina orqali onaxon uyiga kirayotgan bir paytda noma'lum yigitcha kelib, unga kuch ishlatib, tajovuz qilib, qo'lidagi sumkasini olib, voqea joyidan yashirinadi. Olib borilgan tergov harakatlari natijasida mazkur jinoyatni Toshkent viloyatida yashovchi 18 yoshli fuqaro sodir etganligi aniqlangan. Jinoyatchi ushbu qabih ishini amalga oshirish uchun onaxonni ancha-muncha kuzatib yuradi. Ushbu holat esa yon atrofdagi kuzatuv kameralariga ham tushib qolgan. Kunduz kuni talonchilik. Nahotki shahar shu darajada bedarvoza bo'lsa, ushbu holat yuzasidan tergov departamenti rasmiy izoh berdi. Mazkur holat yuzasidan Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan ushbu jinoyatni sodir etgan shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi A bandi, ya'ni talonchilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Sizni kuzatishyaptimi? Hushyor bo'ling, zero ogohlik davr talabi.